Ulkan taqdimotlar kompaniya uchun muhim ahamiyatga ega. Muvaffaqiyatli o'tkazilgan taqdimot bu yaxshi savdo demakdir. Lekin har doim ham taqdimotlar muvaffaqiyatli bo'lavermaydi. Shunday ekan ushbu dasturimizda eng muvaffaqiyatsiz taqdimotlarning 10 tasi bilan tanishamiz. Tayyormisiz? Qani unda boshladik. Yilning 23-noyabr kuni Tesla kompaniyasi o'zining mutlaq yangicha Cybertruck nomli elektropikap mashinasining taqdimotini o'tkazdi. Taqdimotda Elon Musk va kompaniya xodimlari mashinaning chidamli ekanligini namoyish etish uchun avvaliga mashina eshiklariga bolg'a bilan urishdi. Pikapning korpusi chindan ham mustahkam ekan. So'ngra Musk mashina oynasi zirhlangan va juda chidamli ekanligini aytib o'tdi. Birozdan so'ng esa ushbu xususiyatni tomoshabinlarga ko'rsatish uchun kompaniya xodimlaridan biri mashina oynasiga metal shar uloqtirdi. Afsuski kutilmaganda chidamli oyna sinib ketdi. Shunda Musk zarba juda kuchli bo'lganligini aytdi. Bu orada kompaniya xodimi ikkinchi oynaga ham yukni uloqtirdi. Kutilgandek u ham sindi. Gaplari yolg'onga aylangan Musk esa nima deyishni ham bilmay qoldi. Taniqli Apple kompaniyasining asoschisi Steve Jobsni haqli ravishda eng muvaffaqiyatli taqdimotchi deb atash mumkin. O'z davrida u o'tkazgan barcha taqdimotlar ko'plab insonlar qalbidan joy egallagan. Ammo 2010-yili iPhone 4 taqdimotida Jobs Safari brauzer orqali The New York Times saytiga kirishga urindi. Ammo smartfon qandaydir xatolik bor ekanligini ko'rsatib, saytga kirmadi. Jobs 3-4 marotaba saytga kirishga urindi, ammo smartfon xatolikni ko'rsataverdi. Keyinchalik aniq bo'lishicha, ushbu xato taqdimot vaqtida Wi-Fi tarmog'iga ko'plab qurilmalar ulanganligi uchun kelib chiqqan ekan. 2014-yili Las-Vegasda o'tkazilgan CES taqdimotida Samsung kompaniyasi o'zining yangi televizorini taqdim etish kerak edi. Televizorning texnik xususiyatlari bilan tanishtirish uchun kompaniya taniqli Transformer filmining rejissyori Michael Bay'ni taklif etdi. Bir vaqt Michael uchun tayyorlangan so'zlar yozilgan monitor o'chib qoldi. U esa hech narsa demay birdan ketib qoldi. Yili Microsoftning Surface plansheti taqdimotida menejer Steven Sinovsky qo'lida yangi planshet sensori o'z-o'zidan ishdan chiqdi. U planshetni ishlatish uchun qanchalik harakat qilmasin, lekin foydasiz bo'ldi. So'ngra Steven taqdimotni davom ettirish uchun darhol zaxira planshetni olishga majbur bo'ldi, lekin tomoshabinlar bu voqeani tushunib bo'lgandi. Yili Volvo kompaniyasi o'zining S6 mashinasidagi avtomatik tormozlanishni namoyish etish vaqtida birdan tizim ishdan chiqdi. Mashina esa yuk mashinasiga urildi. Xayriyatki, bundan hech kim jabrlanmadi. Ammo 2015-yili kompaniya o'zining XC60 mashinasidagi Safe Parking Assist nomli funksiyani ommaga namoyish etishni istadi. Bu safar ko'plab kuzatuvchilar bilan o'tgan taqdimotda tizim yana ishdan chiqdi, mashina esa 2 nafar kuzatuvchini urib yubordi. Ko'p yillar Google kompaniyasiga tegishli bo'lgan Boston Dynamics robotlarining 2018-yildagi taqdimotida kompaniya xodimlari yangi robotlarning imkoniyatini muvaffaqiyatli namoyish etishdi. Robot taqdimot so'ngiga qadar o'zini yaxshi tutdi. Ammo taqdimot so'ngida sahnani tark etishi kerak bo'lgan robot birdan qulab tushdi. No. 1998-yili Microsoft kompaniyasi o'zining Windows 95 operatsion tizimining yangilangan versiyasi Windows 98 ni namoyish etish uchun taqdimot o'tkazdi. Taqdimot so'ngida Bill Gates va kompaniya xodimi yangi tizimda skanerni ishlatib tekshirib ko'rmoqchi bo'lishdi.
Lekin kompyuter tizim o'chirildi yozuvsi bilan mashhur ko'k rangli xatoni ko'rsatdi va qayta yuklanmadi. Bu xatodan Bill Gatesning o'zi ham kulib yubordi va mana nima uchun biz shu vaqtgacha Windows 98 ni namoyish etmaganmiz deya hazillashdi. Internet sahifalarida ba'zan noutbuklar yonib ketganligi haqida yangiliklar uchrab turadi. Shunday voqealardan biri taqdimotda ham sodir bo'ldi. 2004-yili Yaponiyada Dell kompaniyasi o'zining yangi noutbugini namoyish etish vaqtida birdan noutbuk yonib ketdi. Yaxshiyamki, bundan hech kim jabrlanmadi. Xuddi shu yili kompaniya 10 mingga yaqin noutbuklarni ulardagi sifatsiz akkumulyator tufayli qaytarib olishga majbur bo'lgan ekan. Yili Microsoft kompaniyasining Dreamforce'da o'tkazilgan taqdimotida kompaniya direktori Satya Nadella yangilangan Cortana ovozli yordamchisining imkoniyatlarini insonlarga taqdim etish kerak edi. Tizimni tekshirish uchun u Show me the my most at-risk opportunities. No, that's not what I want. Ya'ni pul qo'yishim uchun eng qulay imkoniyatni ko'rsating deya buyruq bergan edi. Ovozli yordamchi esa uni eng katta imkoniyat bilan sud sotib olishni ko'rsating deya tushundi. Shunda u o'z xatosini to'g'irlash uchun so'rovni yana bir bor takrorladi. Ammo ikkinchi marta tizim hech narsani ko'rsatmadi. Xo'sh, siz ushbu vaziyatda nimani so'ragan bo'lardingiz? Javoblaringizni izohlarda yozib qoldiring. Yilning 12-sentyabr kuni Apple o'zining yangi iPhone X nomli smartfonni taqdim etdi. Taqdimotda kompaniya smartfondagi inson yuzini tanuvchi Face ID tizimi haqida gapirib, endilikda smartfondan foydalanish uchun unga qarasangiz bas, hech qanday parollarni terish va barmoq skanerdan foydalanishning keragi yo'q deya tizimni juda maqtagan. Shuningdek, tizim o'z egasini qorong'uda ham, kiyimlarini o'zgartirsa ham, hattoki soch soqolini o'zgartirsa ham, taniy olishi haqida uzoq gapirilgan. So'ngra buni amalda isbotlash uchun kompaniya xodimi Federico smartfonni qo'lga oldi. Shunchaki qulfdan ochilishi kerak bo'lgan iPhone parol so'ray boshladi. Kompaniya xodimi esa zudlik bilan smartfonni almashtirishga majbur bo'ldi. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Xo'sh, siz yana qaysi muvaffaqiyatsiz taqdimotlarni bilasiz? Ularni izohlarda yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'lish va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Siz bilan har doimgidek Faktlar TV'da kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.